Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz sizlar bilan tuxumsiz pirog tayyorlab ko'ramiz. Buning uchun biz bitta piyolaga bir qoshiq non soda hamda 70%lik usizdan bir qoshiq sop aralashtirib bir chekkaga olib qo'yamiz. Idishimizga 1,5 kosa qatiq. Uning ustidan bir piyola shakar. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Ustidan bir piyola o'simlik yog'i. Hammasini birgalikda yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyorlab qo'ygan chayin sodali massamizni solamiz. Piyola un solib oldim. Menda 3 piyola un ketdi. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Bitta olmani to'g'rab oldim. Xohishga qarab limon sosalaringiz ham bo'ladi. Ustidan maydalangan yong'oq solib birgalikda aralashtiramiz. Tayyor massani qolipga solib olamiz. Meni qolipim diametri 27 ga 27. 150 gradusga 30-35 daqiqaga qo'yib olamiz. Ko'p kuzatuvchilarimdan savol keladi. Ba'zilarda menda pirog o'xshamadi, yolg'on ekan, aldabsiz degan savollar keladi. Pirog qanday hollarda o'xshamaydi? Pirog suyuq qilib qo'ysangiz o'xshamaydi. Non sodani kamroq solsangiz, keyin baland olovda tez pishirib yuborsangiz, ish pishmay qolishi mumkin. Xo'sh, keyin 150 gradusda pishmadi, yo bo'lmasa 120 gradusda pishmadi, yolg'on aytdingiz. Ba'zilar aytadi, kuyib ketdi deydi, ba'zilar aytadi, tez pishib ketdi deydi. Bunday hollarda ba'zilarda tok baland bo'ladi, ba'zilarda tok past bo'ladi. Hamma o'zini mana doimiy ishlatadigan haroratdan kelib chiqib pishirib olsa bo'ladi. O'shanda maqsadga muvofiq bo'ladi, o'xshab ham chiqadi. Tavsiya qilaman, albatta tayyorlab ko'ring.